Bana da misal görəmiz. X minus Y teng X Y'ye. X Y nolga teng emas. Bu da yana X ham Y ham nolga teng emas de yana. Bir taqsim X minus bir taqsim Y'ni topin. Bu ifadanı tapış üçün biz mana bu tengliğini X Y'ye bölvar edik. Nolga teng emas şu sebeple bölüşümüz mümkün. Bu halda X minus Y taqsim X Y teng 1 ekanini hosil qilamiz. X ni XY ga bo'lsak, 1 taqsim Y bo'ladi. Y ni XY ga bo'lsak, 1 taqsim X bo'ladi. Teng 1 ga. A bu yerda 1 taqsim X oldinda turibdi, bu yerda ikkinchi o'rinda turibdi. Minus 1 ga ko'paytirib yuboramiz. 1 taqsim X minus 1 taqsim Y teng minus 1. Shunday qilib javob toplash kerak bo'lgan ifoda minus 1 ga teng ekan. Va navbatdagi misolga o'tamiz. Obyekt X modulosida kelyapti. Tenima berilgan. Nechta yildizi bor? Tenimaning nechta yildizi bor ekanini aniqlaymiz. Hop, modulosida kelganligi sababli biz ikkita holni qaraymiz. Birinchisi X katta yoki teng 0. U holda modul X X ga teng bo'ladi. U holda tenimani quyidagicha yozishimiz mumkin. 1 qo'shuv X minus X kvadrat teng X kub. Mana bu tenimani hosil qilamiz. Hop, x kubni chap tomonga o'tkazaylik. Bu holda 1 qo'shuv x minus x kvadrat minus x kub teng 0 tenimani hosil qilamiz. Ko'paytiruvchilarga ajratamiz. 1 plus x. Mana bu ikkita xatdan x kvadratni minus x kvadratni xosni tashqariga chiqaramiz. Bu holda 1 plus x bo'ladi bu yerda. Teng 0 tenimi hosil bo'ladi. Ya'ni ulardan ham biz 1 plus x ni xosni tashqariga chiqaramiz. 1 plus x qavs ichida bu yerda 1 qoladi. Minus x kvadrat. Teng 0 tenglamani hosil qilamiz. Bundan har birini 0 ga tenglab yechamiz. Birinchi tenglamadan x teng minus 1 ekani kelib chiqadi. Va mana bu tenglamadan x kvadrat teng 1. Bu yerdan x teng 1 va x teng minus 1 ekani kelib chiqadi. Va minus 1 ni topdik. Demak bu yerda ikkita sonni hosil qildik. 1 va minus 1. Ve ikide yıldızını taptık. Yani biz bana bu tenlemenin yıldızını taptık. Yani de bir yerde şart, biz bana bu şartını kare yapmaz. X, katli yok eteğin 0 buluş gerek. Minus 1 kanatlandırmaydı. Demek bu halde tenleme fakat bitti yıldız gereken. X deyin 1. Hazırca bitti yıldızını taptık bana bu halde. X deyin 1. Yani ikinci halını karayımız. İkinci hal. X mafi manfi bo'lsin. Bu holda modul x teng minus x ga teng bo'ladi. Bu holda tenglamani ko'rish quyidagicha bo'ladi. 1 qo'shuv x minus x kvadrat teng minus x ni kubi minus x kub bo'ladi. Minus x kubni o'ng tomonga o'tkazamiz va tenglamani quyidagicha yozamiz. Minus x kvadrat plus x plus 1 teng 0. Mana tenglamani hosil qilamiz. Bu yerda ko'paytiruvchiga ajratish uncha ko'rinmayapti. Qanday ko'paytiruvchiga ajratish kerak? Mana bu funksiyani qaraylik. Y teng mana bu funksiya chap tomonini bitta funksiya, o'ng tomonini bitta funksiya deb qaraymiz. Ya'ni grafik usuldan foydalanamiz. Hop, mana bu funksiyani o'sish kamayish oranlarini tekshiraylik. Buning uchun hosilasini olamiz. Y teng 3x kvadrat minus 2x plus 1. Mana bu kvadrat 3 halini hosil qildik. Hosila bunga teng ekan. Bu qachon musbat bo'ladi, qachon manfiy bo'ladi bu ifoda? Uning uchun kerakli diskriminantini topamiz. Diskriminant teng minus 2 ning kvadrati 4, minus 4 ko'paytirib 3 ko'paytirib 1, 3. 4 minus 12, minus 8. Demak diskriminant manfiy ekan. Diskriminant manfiy, x kvadrat oldidagi son musbat. Demak bu ifoda x ning barcha qiymatlarida musbat qiymat qabul qilar ekan. Ya'ni diskriminant manfiy bu degani x o'qini kesib o'tmaydi. X o'qini kesib o'tmasa yoki grafik mana bu ko'rinishda bo'ladi yoki mana bu ko'rinishda bo'ladi. Va x kvadrat oldidagi koeffitsient musbat degani grafik mana bu ko'rinishda bo'ladi degani. Ya'ni parabolan tarmoqlari, shoxlari yuqoriga yo'nalgan bo'ladi. Va mana bu hol bo'lmaydi.
Demek x oqidan yuqorida degani, grafik x oqidan yuqorida bu degani bu ifoda doim musbat qiymat qabul qiladi degani. Demak, hosila doim musbat ekan. Hosila musbat bo'lsa, u holda berilgan funksiya mana bu funksiya o'suvchi bo'ladi. Demak, y o'suvchi. Qayerda o'suvchi? -8 dan +8 gacha oralig'ida o'suvchi bo'ladi. Demak, funksiya o'suvchi ekan. Xo'p, endi x ning o'rniga 0 qo'ysak, qiymati 1 ga teng ekan. Demak, o'suvchi qandaydir qiymatda 0 dan 1 ga teng bo'lyapti. X, o, y. Bu holda bu funksiya x o'qini faqat bitta nuqtada kesib o'tadi xolos. Kesib o'tadimi? Kesib o'tadi. Chunki mana hisoblab ko'rishimiz mumkin. X ning o'rniga -1 qo'ysak, y ning qiymati -1 ning kubi -1 -1 -1 +1 teng -2 0 dan kichik bo'ladi. X ning o'rniga 0 qo'ysak 1 bo'lyapti. Demak -1 da -1 da qiymati manfiy, 0 da musbat bo'lyapti. Demak -1 0 oralig'ida teng yechim bor. Mana keldilar bu yildizni x1 bilan belgilaydik. Demak x1 manfiy bo'lar ekan shu sababli u tenglamaning yildizi bo'ladi. Berilgan tenglamani ham yildizi bo'ladi. Demak, shunday qilib biz ikkita yildizni topdik. Bittasi 1, ikkinchisi mana x1. Aniq o'zini topmagan bo'lsak ham, lekin mana shu yerda yildiz borligini ko'rsatdik. -1 1 oralig'ida. Chunki -1 da funksiyaning qiymati manfiy, 0 da qiymati musbat. Demak, oralig'ida kesib o'tadi. X teng x1. Shunday qilib berilgan tenglama ikkita yildizga ega ekan. Javob ikkita. Navbatdagi misolga o'tamiz. Mana bu tengsizlikning eng katta butun yechimini toping. Xo'p, ayrim tengsizliklarni yechish uchun biz aniqlanish sohasini topish o'zi yetarli bo'lib qoladi. Mana bu yerda ham aniqlanish sohasini topaydik. Bir qo'shim x yildiz ostida kelganligi sababli katta yoki teng 0 bo'lish kerak. Mana eslatib o'tamiz. Agar birorta ifoda mahrajda keladigan bo'lsa, u holda mahraj aniqlanish sohasini topish uchun mahraj teng emas 0 ga teng. Mana bu tengsizlikni yechamiz. Agar yildiz ostida kelsa, u holda a katta yoki teng 0 bo'lish kerak. A manfiy bo'lmasligi kerak. Umarganda juft darajali yildiz bo'lganda mana shu tengsizlikni yozamiz. Masalan, 4-chi darajali yildiz yoki 6-chi darajali yildiz, juft darajali yildiz bo'lsa, mana bu tengsizlikni yozamiz. 3-chisi logarifmda a asosi ko'ra b, b 0 dan katta, a 0 dan katta va a 1 ga teng bo'lmasligi kerak. Arksinus va arkosinusda arksinus x da ham arkosinus x da ham x -1 va 1 orasida bo'lish kerak. Aniqlanish sohasini topayotganda biz mana shu formulalardan foydalanamiz. Xo'p, demak, mana bu yerda yildiz kelganligi sababli a katta yoki teng 0, mana bu yerda arkosinus kelayotganligi sababli x +2 -1 va 1 orasida bo'lish kerak. Birinchi tengsizlikdan x katta yoki teng -1 ekani kelib chiqadi. Mana bu tengsizlikni yechamiz. 2 ni chap va o'ng tomonlarga o'tkazamiz. -3 katta yoki teng x, kichik yoki teng -1. Xo'p, endi ikkalasining umumiy qismini topamiz. Mana bu yerda e'tibor beraylik. X -1 dan kichik bo'lmasligi kerak. Katta yoki teng -1. Xo'p, bu yerda kichik yoki teng -1. Demak, bu ikkalasini taqqoslab x 1 ga teng bo'lishi kerak, -1 ga teng bo'lishi kerak degan xulosaga kelamiz. Demak, berilgan tengsizlikning aniqlanish sohasi faqat bitta sondan iborat ekan. Mana bu faqat bitta -1 to'plamdan iborat ekan aniqlanish sohasi. Ha, endi mana shu sonni olib kelib qo'yamiz. Qanoatlantiradimi yoki yo'qmi? Agar qanoatlantirsa, u yechim bo'ladi. Qanoatlantirmasa, yechim bo'lmaydi. -1 ni qo'ysak, bu yerda 1 qo'shib -1 0 bo'ladi. Bu yerda arkosinus 1 hosil bo'ladi, -1 qo'shib 2 1.
A kosinus 1 0-ga teng. Demak 0 teng 0 0 kichigiga teng 0 tensizligini hosil qilamiz. Bu tensizlik o'rinli. Demak x teng -1 tensizligini qanoatlantiradi. Demak bu faqat bitta yechimga ega ekan, bu butun son eng katta butun yechimi ham -1 bo'ladi. Javob -1.